Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsizlar. Siz bu kanalda har xil sinalgan va mazali, doim o'xshab chiqadigan retseptlarni tomosha qilasiz. Bugun sizlar bilan murabboli juda ham mazali bo'lgan pirog tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib idishimizga drojan solib, sut ikkalasini yaxshilab aralashtirib olamiz va shakarimizni 2.5 ga bo'lib buni ham aralashtiramiz. Keyin bunga 2 dona tuxumni chaqib solamiz. Men katta tuxumdan foydalandim. Agar kichkina tuxum foydalansangiz, 3 dona ishlatishingiz kerak. Endi bunga salat yog'i, ya'ni o'simlik yog'ini solib olamiz. Hammasini aralashtirib olganimizdan so'ng unimizni elakdan o'tkazib, vinchik yordamida yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana shunday quyuqlashadi. Keyin esa vinchikni tozalab olamiz va yana un solib yumshoqqina xamir holatiga kelguncha qo'limizda yaxshilab mushtlab olamiz. Mana shunday yumshoq xamir qilib qorib olishimiz kerak bo'ladi. Endi ustiga strich plyonkasini yopib 45 daqiqa davomida oshirishga qo'yamiz. Oshirishda iliq joyga qo'yishimiz shart. Mana xamirimiz ham 45 daqiqa turib oshdi. To'g'risini aytaman, menda 30 daqiqa turdi. Endi buni stol ustiga qo'yib olib, xamirimizni ikkiga bo'lamiz va ishlov berishda davom etamiz. Oldindan yog'langan pergament qog'oz to'shalgan qolipga xamirimizning bir bo'lagini solib, hamma yeriga birday qilib, ya'ni mana shunday qilib tekislab olishimiz kerak bo'ladi. Endi buni 10 daqiqa osib turadi. Ungacha esa ustiga lentachalar yasab olamiz. Birinchi bo'lib qiladigan ishimiz mana shunday bo'lakchalarga bo'lib yumaloqlab olamiz. Toza ham yumaloqlashimiz shart emas, chunki bularni santimetr lentachalarga o'xshatib, mana shunday ko'rinishda yoyib olamiz. Albatta, bu ustiga kerak bo'ladi. Tasmachalarimizni 6 ta qilib, yuqagina qilib yoyib oldik. Agar men qilgandek qilib yoysalaringiz, juda ham mayin tasmachalar bo'ladi. Endi boyagi xamirimiz oshib turgan edi. Buning ustiga xohishga qarab murabbo qo'yamiz. Men qulupnayli murabbodan foydalandim. Albatta, bu xohishga qarab uyingizda bor murabbodan foydalanishingiz mumkin. Endi buning ustini bezash uchun xamirimizni mana shunday qilib o'rab olamiz. Juda ham chiroyli bo'ladi. Oson usul, lekin juda ham chiroyli bezak bo'lib chiqadi bu. Shu ko'rinishda yana bitta tasmachani mana shuni yasab oldim. Buni endi birinchi tasmamizni qo'yganga o'xshatib, ikkinchisini ham qo'yib olamiz. Qolgan tasmachalarni esa ustiga qo'yib chiqamiz. Mana shunday ko'rinishda mana boshi va oxirini
birinchi qo'ygan o'ralgan xamirimizning ostiga kirgizib yuboryapman. Albatta shunday qilishimiz shart bo'lmasa, ishib ko'tarilgandan keyin xamirimiz chiqib qolishi mumkin. Endi ustiga surtish uchun tuxum. Oldindan qizitilgan 180 gradusli duxovkada 35 minut davomida pishirib oldim. Tuxum surtgan videosi ko'rinmay qolibdi. Uzr so'rayman. Endi buni kesib dasturxonga tortamiz. Juda ham mazali, yumshoqqina kamxarch piroglardan hisoblanadi. Asosi sut, turoj va shakar hisoblanib, juda ham mazali pirog bo'ladi. Polchka xamiridan albatta tayyorlab ko'rishingiz maslahat beraman. Yumshoqqina, tagi usti bir xil pishgan bo'lib ko'rsatdim. Oralari ham juda ham chiroyli. Issiqqina holda kesdim. Ya'ni bo'lib ko'rsatdim. Juda ham mazali bo'ladi. Bu pirogimiz esa oralari paxtadek yumshoqqina bo'lib chiqadi. Videom sizlarga yoqdi degan umiddaman. Agar yoqqan bo'lsa, albatta tayyorlab ko'ring. Keyingi videolarda uchrashguncha.